Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchilar. Obunachilar, bugun 2026-yil 27 aprel, dushanba kuni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu arzonchilar, оптом chilar qishlog'iga yetib kelganmiz. Bunaqa mana ярочка lar zo'rlardan kelyapti, o'sha Tepaqo'rg'onga kelganmiz mana. Obunachilar, mana o'sha arzonchi akamiz, shu narxlar zo'rdan, qo'ylar zo'rdan kelib turgan o'sha Rustamjon akamiz oldiga kelganmiz. Hormang, Rustam aka. Yuribsiz, charchamang. O'zingiz yaxshimi? Bugunga necha partiya, Rustam aka? Bugun xudo xohlasa bir 3-4 partiya chiqaramiz. 3-4 partiya? Chiroyli qo'ylar chiqarib beramiz, xudo Gap xohlasa. yo'q, aka. Videoni erinmasdan oxirigacha ko'rib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turishsa, xudo xohlasa bozordan shu boshqa yillarga qaraganda 500 ming, 500 ming arzon chiqarib beramiz. Gap yo'q. Videoni oxirigacha ko'rsin, ha. Ha, просто mana shu kanalga obuna bo'ldim deb telefon qilishsa, yana Gap qayeriga ham bor, 200 ming, 200 ming o'tib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Obunachilar, mana birinchi partiyamizga mana ярочка ni zo'rlardan yetib kelibdi mana. Yuzlari tinig'idan mana. Ayda-bayda yo'qdan deydi mana, qaranglar. Haqiqiy mana tayyor yunglarni ham olib mana. Noliga o'ltirib qo'ydi, yunglarni bemalol olib boqqani tayyor variantda. Rustam aka, birinchi partiyamizga son nechta? 4 dona. 4 dona, ha? Ha, 4 dona. Bitta ochimiz qo'y. Bularni yoshlari qanaqa, Rustam aka? Yoshlar hammasi to'qli, просто. To'qli, ha? Deyarli. Hop. Endi ekishga yordi. Ha, mana shunisi mana. Hali Mana tug'magan shunisi mana. birortasi. Tug'maganligin, ha? Hali tug'magan qo'chqorni shu zo'ri bor deyishsa, qo'chqor qo'shib qo'yishaveradi. Bemalol qo'chqor qo'shgan tayyor ekan, ha? Ha. Obunachilar, mana qo'chqorga tayyor variant ekan mana, qaranglar. Yuzlari ham o'ta tomon ekan mana, mashina ham qaranglar, haqiqiy mana tozasidan ekan mana, qaranglar. Hamma tomonlama kelishgan, qo'chqorga tayyor variant ekan, Rustam aka. Ha, qo'chqorni zo'rini qo'yishsa bo'laveradi. Bundan mana avgust keldi. Xohlasa yunglarni olib qo'ydik. Qo'chqorni zo'rini qo'yishsa, maza qilib xohlasa Gap. 5-10 yil Bemalol olishaveradi. bemalol olishaveradi. Chiroyli. Gap yo'q mana. Rustam aka, bularni yoshlarligi qanaqa endi? Yoshliklari где-то 10 oylikda o'tib qolgan. 10 oylikda o'tib qolgan, ha? 10 oylikda buni 11 oylik bo'lsa, mollar masalan uchun 11 oylik. Yo'q, buni yoshiga turamiz, 12 oylik bo'ladi bittasi. Bittasi 12 oylik, ha? 10 oylik, shunday плюс минус. Obunachilar, bemalol mana o'zini o'zi ko'paytirib yuraman deganlarga bitta qo'chqor qo'shsangiz, mana to'rtta urg'ochi bo'ladi, bitta qo'chqor o'zini o'zi ko'paytirib, mana seleksiya qilib ko'paytirib qiziqqanlarga mana mazza qilib boqib yuraverasizlar bemalol. Mana dumba разрез lari ham o'ta kelishgan mana, birorta solpi dumbasi yo'q ekan mana, yuzlari ham tiniq. Xudo xohlasa bolani ham o'ziga o'xshagan mana shunaqa zo'r zo'r bolalarni beradi, xudo xohlasa. Xo'sh, bularni, Rustam aka, taxminan bo'ylari qanaqa endi? Ular 80 ga olishaveradi. 80 ga bemalol olishaveradi. 80 ga olishaveradi. 80 plyusdagilar ham bor. 80 plyusdagi ham bor, ha? 80 ga olishaveradi, xotirjam, xudo xohlasa 80 avval. Yuzlari ham 80 tiniq плюс variant. Плюс olishaversa, Gap yo'q mana. chiroyli mana. Rustam aka, bu to'rt donasini bir joyga narxi kelishtirib qo'yib bering, kanalimizda yangisiz. Buni mayda juda deyarli. Bo'lgan narxini qo'yib qo'ya olamiz. Mayda judasi yo'q. Buni 67 dan berishadi. Доставка sini qilib beramiz. 67 dan, 6,5 pasti chiqarib bering, Rustam aka. Yo'q, 6,5 dan. Kanalimiz yangi. Xudo xohlasa uchun bitta qo'shqor qo'ysangiz, bolani olsa, mana shu bu daromad Omma shunaqa, lekin haqiqatdan so'luvni narxi bo'lmayapti, bor, to'g'risiga. To'g'ri variantda bu. So'luvni bitta tovushi o'zi iloji bo'lmayapti bunaqa urg'ochisini, qaranglar. Ichiga Obunachilar. to'rtta olti tishidan qo'yib qo'yib, yoki to'rt tishidan qo'yib qo'yib turib, buni 5,5 chiqarib. Narxni arzonlashishi haligisi yo'q, to'g'ri. Buni maza qilib Yosh variantda. Variant, ko'ryapsiz. Haqiqat. Qo'ylari nuqson yo'q, просто boshlab tikka tikka hammasi yormadi. Lekin obunachilar, tavsiya qilaman, qo'ylar yaxshi, lekin to'g'risi gapda. Ammo yo'q. Lekin Rustam aka, kanalimiz yangisiz, narxini boru 6,5 milliondan jicha o'tib bering, 64 dan qilib bering obunachilarimizga. Emas, buni bitta gapiraman deyapti. 100 ming demayman. Hop. 200 mingdan kamcha 6,5 dan ketaveradi. 6,5 dan. Ha. Bir joyga olganga mana. 100 ming o'taman, 50 ming o'taman deyish kerak yo'q. Gap yo'q. Misol uchun, men pijama yaratgandan undan только hali bo'ladigan narxdan chiqadi. Bo'ladigan narx Ha. 6,5 milliondan доставка sini Samarqandgacha qilib berasiz. Samarqandgacha qilib beramiz. Gap Telefon yo'q. qilsa, xudo xohlasa. Mana obunachilar, boshqa joydan ham telefon qilaverasizlar. Buxoro, Navoiy, доставка si kelishilgan holda u yog'i. Samarqandgacha бесплатно. Samarqandgacha. U yog'i kelishilgan holda. Kelishilgan holda mana obunachilar, birinchi partiyamizga mana to'rtta mana to'qlilarni tozalardan ekan, narxlari oldiga bir xil. Narxlari ham arzon bo'ldi mana. Dumbarlarni ham qaranglar, tozalardan ekan, haqiqiy mana. Ayda-bayda yo'q deydi. Eng qiziq, obunachilar, yuzlari ham tiniq ekan. Narxlar 6,5 milliondan, bemalol telefon qilasizlar. Bir joyga olgan odamga ozgina xayrini qilib berasiz, Rustam aka. Ayrim xudo xohlasa qilib beramiz. Kanalga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa zo'rlarga yugurib qolsin. Ikkinchi partiyaga o'taramizmi, aka? Ha, ikkinchi partiyadan chiqamiz. Ketdik. Obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga mana ярочка larni zo'rlardan ketdi mana. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga mana. Shularni ozgina kichikroq variantida ekan mana. Son 4 dona ekan, Rustam aka? Ha, bular to'rt dona. 4 dona mana. Yuzlari ham toza variant ekan. Bularni yoshliklari qanaqa? Bularga bir 6 oylikdan o'tib qolgan. Bular 6 oylik bag'da. Xudo xohlasa kuziga borib qo'shib qo'ysa bo'laveradi. Kuziga borib qo'shilaveradi bunga. Yuzga qo'shib, zo'rini qo'shib qo'yishaveradi. Erta mana pul beradi keyin. Yuzlari ham o'ta tiniq holatda ekan, mana jullari ham mana kalta kalta qilib olinib qo'yibdi mana. Bir qop yunit ichida emasda. Hozir mana shular yunit ichida olmasa Shunaqa, ha. 5,5 avvalo chiqarsa bo'ladi, lekin 5 tepasi xudo xohlasa chiqarib beradi. 5 tepasi bugun narxlar arzon bo'ladi mana aka. Xudo xohlasa qulay bo'ladi. Gap yo'q, mana haqiqatan narxlar bugun arzon bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Rustam aka, bular bo'ylari necha chiqib qoladi? Bo'ylarni 70 плюс-минус olishaveradi. 70 плюс-минус olishaveradi, bemalol. Obunachilar, mana yemishlari ham yaxshi, Rustam aka. Yeshlar umuman ayb nuqsoni yo'q. Xudo xohlasa Bir hafta garantiyasini berasiz, ha? 10 kunga. 10 kun. Mana obunachilar, 10 kun garantiya berishar ekan. Bemalol telefon qilaverasiz. Mana shunaqa ular qo'ldan chiqarib olib 600 dollar, 700 dollar Shunaqa degan mana. Telefon Yuzlari ham qilaveradi. o'ta tiniq, quloqni ham qaranglar mana. Ini ham o'ta shirinlari Hammasini o'ta keng ekan mana. Bitta narxda ketaveradi. Bitta narsa ketaveradi. Mana maza qilib boqsa mana. Mana shu ikkalasi deyapti, egizak bo'lishi ham mumkin. Egizak bo'lishi ham mumkin mana shu ikkalasi. Bizga misol uchun ikkalasini oldik, chunki o'sha egasini so'rash esdan chiqib qoldi. Ha, lekin bir xil ikkalasi. Bir xil, misol uchun ikkalasi bitta hali qaychida olinganda, Shunaqa ekan, emas. Endi ikkalasi Mana bir xil. obunachilar, yuzlari ham o'ta tiniq mana. Pulingiz kamroq bo'lsa ham, ikkita ham, bitta ham sotilaveradi, bemalol telefon qilasizlar. Kuziga borib qo'chqor qo'shib qo'ysangiz mana, xudo xohlasa qishig'i tug'ib beradi mana obunachilar. O'zi ko'payib yuraveradi. Bitta qo'chqor qo'shib qo'ysangiz mana obunachilar. Rustam aka, bularni xo'sh, yoshligini aytdik, bo'ylarini aytdik. Xo'sh, endi bularni eng asosiysi narxi. Ha. 5 million pastda chiqarib beraman dedim, Diyorbek. Qanchadan bo'ladi, Rustam aka? Ya, chiroyli narx qo'yaman dedi, Diyorbek. Hop. Ortiqcha nima qilishmaydi. Xudo xohlasa buni 5 4 million, misol uchun 4 million 900 dan ketaveradi mana. 4 million 900 Ha, ha. 4 million 900 dan ketaveradi. Mana obunachilar, 4 million 900 dan to'g'risiga barra ham bermaydi. Bu to'qli qo'y, obunachilar. To'g'ri qo'y bular. Bunaqa. Bosaveradigan joyi mana. Olinglar, maza qilib boqinglar mana. Turgan puldan foyda yo'q mana. To'g'risiga bir pul tursa uyda ishlab ketaveradi. Qo'y olib tashlab qo'yinglar mana. Lekin Rustam aka, bitta so'rayman deb turing. Kanalimiz yangi. Yeri yo'qda o'zi. Yaxshi Shunaqa. narx bo'ldi. Yo'q, kanalimizda yangisiz. Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'ysadi, bir joyga olishadi 4 million 800 dan qilib bering. 4 million 800 dan emas, Diyorbek. O'zi 5 pastda chiqarib beraman. Rustam aka, keyin endi kanalda yangisiz 4 million 800 dan bering, доставка si Samarqandgacha qilib bering. Bugun arzon bo'lsin endi. Arzon bo'lsa, arzon bo'lsa. Ketdi. Diyorbek, faqat bitta nimasi bor. Hop. Kanalga obuna bo'ldim deyishsa, shu qancha 48 oldi. 4 million 800 ketdi mana, barakasini bersin mana Kanalga obunachilar. obuna bo'ldim deb telefon qo'yishsin. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. 4 million 800 dan mana доставка sini Samarqandgacha qilib berar ekan. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqasizlar obunachilar. Mana yemishlari yaxshi, sog'lom qo'ylar ekan. O'zi mana yemish turganini o'zi badani ham yaxshi ekan. Badani ham yaxshi. Badani ham ozg'in emas ekan mana. Badanlari ham zo'r ekan. Yem yeb turgan yengilligi mana obunachilar. Bemalol telefon Lekin buni qilib ikkalasini aloqaga olaman chiqasizlar. desa, Diyorbek. Ha. 500 so'm bitta qoladi. Hammasini o'qib olsa, mana o'sha o'zi bitta olib, qo'lidan O'zi bitta obunachini qo'yagan, tanlab olishga kelishlar, telefon qilishaveradi. Uchinchi partiyamizga bormi yana? Uchinchi partiyamiz iloj bo'lsa qur'a qaraymiz. Hop, bo'lsa chiqaramiz, ha. Bo'lsa chiqaramiz. Ketdik. Obunachilar, mana uchinchi partiyamizga pul yengildan so'raganlarga mana tozasidan yetib keldi mana. Yuzlarini ham qaranglar mana, o'ta tinig'idan mana obunachilar. Mana yeb ichishlari ham zo'rdan mana. Dumbalari ham o'ta kelishgan, yaxshi holatda. Mana haqiqiy tozasidan ekan, Rustam aka. Haqiqiy toza. Просто yosh qarov solgan holat. Ha, shunaqa ekan mana. Oqish bo'ladigandan bu qarang. Mana haqiqiy dumbalari ham o'ta kelishgan variantda mana obunachilar, mana bunlarda tumorlari ham bor ekan. Obunachilar, mana yeb ishini so'raganlarga mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Yeb ishli zo'ridan mana, sog'lomidan mana obunachilar. Bular ham to'xli qo'yar, Rustam aka, barrami? To'xli. To'xli bular ham, ha? Mana bitta chiroyli qilib qarab turib, mana. Chiroyli qarab turib, ha. Ustida qo'chqor zo'rini qo'shib. Kuziga qo'shib qo'yishaveradi bemalol, ha. Mana. Xudo xohlasa. Bo'ylari 70 chiqib qolsa kerak, Rustam aka. Bo'ladi xohlasa. 70 ga olishaveradi. Yoshligini qancha? Bular Necha oylik? keyin 6 oylikdan o'tgan. 6 oylik og'bag'i, ha. Ha. Mana obunachilar, pul yengildan so'raganlarga mana ikkita pul yengil to'xlini, barra emas, barradan chiqqan. Bemalol olib boqaverasizlar. Mana yeb ishlari ham zo'r ekan. Доставка larni qilib berishadi, bemalol telefon qilib aloqa chiqarasiz. Rustam aka, buni ikkalasimiz доставка si Samarqandgacha qilib berasiz, ikkovini olsa ham, ha? Ikkovsini olsam qilib beramiz. Gap yo'q. Rustam aka, bo'ladigan narxini aytingchi. Bo'ladiganimi? 9,5 emas. Hop. 9 million 200 berishadi. 9 million 200 Ha, ga. 9 million 200 ga ketaveradi. Diyorbek Obunachilar, dumbalari ham o'ta kelishgan. Jonivorni Mana. maza qilib boqishsin, xudo xohlasa yo'lida qilib beramiz. Rustam aka, buni bir joyga olishadi, han deb turing. Ha. Rustam aka, bir joyga olishadi, han deb turing. Mayda chudasi yo'q, 9 million berishadi, Samarqandga yetkazib berasiz mana shu ikkita qo'zingizni. 9,5 yomon narx emas. Rustam aka, 9 millionga bering mana endi bo'ldi obunachilarga. 500 ming o'tib beramanmi? Ha, 500 ming o'tib bering, arzon bo'lsa bugun kanalda yangisiz arzon qilib bering mana. Portlataylik, Diyorbek, mayli, siz o'lmasin. Barakasini bersin, ketdi. 9 million 200 berishadi. Ya 9 millionga, Rustam aka. 9 million 200 ga Samarqandgacha доставка si ichida. 9 millionga Samarqandgacha qilib beravering. Bor baraka, ketdi. Ketdi mana obunachilar. Rustam aka 9 millionga доставка qilib Samarqandga yetkazib berasiz. Samarqandga yetkazib beramiz. Gap yo'q mana. Obunachilar bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar mana. Ярочка ni zo'rlardan puli yengildan kiradiganlarga mana 9 millionga доставка si bilan ketaveradi bemalol. Buni misoli bunaqa narsa bor, barra beryapti. Mana shunaqa. Qaytmaydi. To'qlik o'tib qolgan ha. O'sadi, semiradi, daromadga kirib bo'lgan narsalar bu. Shunaqa mana haqiqiy tozalardan Rustam aka bemalol telefon qilib aloqa chiqishaveradi. Aloqa chiqishaveradi. 24 soat. 24 soat aloqada bo'lishaveradi. Gap yo'q. Qo'yilgan narxdan hammasini oldim desa chiroyli qilib o'tib berasiz agar. Beramiz. Gap yo'q, Aytilgan narx muhim obunachilar emas. Xudo xohlasa haqiqiy telefon qo'ylarni qo'shadi, ish bitadi. Tozalardan keyin bemalol telefon qilib aloqa chiqaversa videolar yakunlayveramiz.